3-iyun yoshlar bugun bayramni nishonlayapti. Albatta yoshlar qatorida faqatgina yoshlar emas. Yoshingiz necha yoshda bo'lmasin, qalbingizdagi yoshlik shijoati hech qachon so'nmasin deymiz. Har bir yurtdoshimizga bugungi bayram muborak bo'lsin. Ana shunday bayramona kayfiyatda biz studiyamizga navbatdagi mehmonlarimizni taklif etamiz. Oilaviy san'atga muhabbat qo'ygan, Hind san'atini alohida qadrlab, uni oilaviy o'rganib Hind diyarını lol kaldırıp gelgen grup vakilleri Havas grubunu stüdyomuzga taklif etmiz. Marhamat! Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Yoshlar kunida sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Rahmat. Biz ham bog'oyat xursandmiz. Fursatdan foydalanib qolib, barcha O'zbekistonimizning yoshlarini mana shu ajoyib bayram bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Katta rahmat. Bir necha yil avval kichkinagina bo'lgan yosh yigit-qizlarimiz bugun mana qarang, yoshlarga aylanishdi. Avvallari bularni bir pasi chaqirib olsangiz bo'lardi. Hozir alohida ijodlar alohida, kimdir qayerdadir yig'ish ham qiyin bo'lyapti. Albatta, endi har birlari mustaqil shaxs, ularning shaxsiy hayotlari ham o'ziga xos yo'sinda davom etyapti. Va shu o'rinda men bugungi kun o'zbek yoshlari haqida gapirar ekanman. Hamma sharoitlar borda ularga, imkoniyatlar zo'r. Foydalangan foydalanib qoldi. Misol tariqasida oladigan bo'lsak, foizsiz kreditlar, kam foizli kreditlar, aytaylik 100 million so'm puliz bor. Nimaga sarflagan bo'lardingiz? Shaxsan menmi? Shaxsan siz. 100 million so'm. Menimcha bor bularda so'roq emas, bor. Pulimiz bo'lganda, shu ijodimizni rivojlantirish yo'lida sarflagan bo'lardim. Masalan, nimalar kerak ijodingizni rivojlantirish? Masalan, studiyaga qanaqadir o'sha musiqa jihozlari bilan to'ldirib, yanada o'sha o'zimizni nima deydi, san'atimizni sifatini yanada oshirish maqsadida shunaqa texnikalardan foydalangan bo'lardi. Dostonchi, to'y qilib yubordingiz-a? To'yga aniq shu kunlarda kerak bo'lyapti-da. Kerak bo'lyapti. Shu havas maktabini qurishga ishlatardik. O'sha havas xalqaro musiqa san'at maktabini qurvomiz, o'sha qurilishga ishlatgan bo'lardi. Yana bitta tikuv sexi ochgan bo'larmidingiz? To'g'ri. Kattalar bilar. Kenjatoychi. Men bo'lsa, dunyodagi eng zo'r skripka, Stradivari degan skripkani o'zimga olardim. Ana orzu. Shu qadarim foizni sevish mumkinmi? Lekin yetmaydi unga. 10 million dollar turadi. Nimasi qimmat uni? Juda ham zo'r skripka, Stradivari degan. Usta bo'lgan. Usta bo'lgan oldin. O'sha skripkalari. Juda ham zo'r skripka. U tarixiy. Da, tarixiy. Nimaga kerak u sizga? Zo'r chiqish uchun, ana zvuk chiroyli chiqish uchun kerak. Ovozlari chiroyli chiqadi. Shuning uchun demak, mo'ljalni, ya'ni o'sha marrani yuqoriroq olamiz, nasib etsa milliarderga turmushga chiqasiz. To'y kuni sarkoda keladi u skriptga. Nima dedingiz? Agarda Havas guruhi vakillaridan eng kenjasining ko'nglini topmoqchi bo'lsangiz, skripka bilan keling, deydi. Qaysi skripka edi? Stradivari. Stradivari, ya? Buni aytishni o'rganish kerak ekan bir hafta. Shuni aytishni o'rganib, keyin sotib olasiz, qo'llarni so'rayverasiz. Ana, buyurtma taqdim etildi. U yog'i o'zingizdan. Albatta. Dostonbek Hindistonda o'qiyotgan edilar. Sizni qo'yib yuborishdimi? Qo'yib yuborishdi. Axir kelin bilan qo'yib yuborishdi, yo'q-a? Kelin hindistonlik emasmi? Ish qilib to'y bo'layotgan ekan. Hindistonda o'sha sentyabrda boshlab vokal va hincha tabla bo'yicha o'qib keldim. Yaqinda keldim, bir oycha bo'lib qoldi. Uje kun isib ketgani sababli hozir onlayn tarzga ko'chirtirdim. Yaqinda tugab qoladi shu. Shu yerda o'qib keldim. Kelin bu oraliqda qanday qilib tanlandi? O'zbekistonlikmi kelin? Men kelgunimcha ayam topib qo'yibdilar. Surpriz qilib. Siz uchun, a? Endi bir mishmishni ham eshitgandik Dostonbek. Dostonbekka Hindistondan sovchilar kelyapti degan gap chiqqandi. To'g'rimi bu? Unaqasi ham bo'lgan, to'g'ri.
Çindan ha? 100 bin dolar beraber. Akam gelin bugün. Akam uylandılar. Rası hafı buluştu kızlar. 100 bin dolar ana skripte gitmez mi? Yok. 10 milyon dolar. Aa yok, bulmasa gelin. Yaşı kılsız. Yok, onu da yaşı gelinmezse gelin. Yaşı namzatmaz, dostan bu miydi? Yok, Hindistan'da kız taraf. Hem o işe tuğge getirdi, yani çıkımlarını götürdü. Hem köyüye kalın pulu verildi o yada. Hani ne yuna kadar sorarsan? Sizce kaç verişmek çiydi? 100 bin dolar etrafıydı. Moşnası bilen, uyu bilen, eşkıla hamaz. Yine ne yuna kadar sorarsan? O kız bir umur köyü bilen yaşaydı ki. Uyağı ki indi yigit o işe... Tamirleydi ki. Tamirleydi. Uşan için şu hem çıkımlarını kız taraf kıladı. Alınla tolap koyup yaşayarken de olur. Alınla tolap koyup yaşayarken. Yeminle peşin şundan. Şuna adetleyken değil mi acaba? Zor yaşar şu sürüleyken Ümidi Han. Dostan bir savçılık gibi aradı mı? Kongil koyduğunuz mu? Kandaya kılıp? Uçuraşuğu çıkıldı mı? Otan yapır vererek asıllı. Bir elbette. Uşu sen akıllı kulla kaldı. Tuyu görüşen için hayi canda kop yapırtır. Yok ki uçuraşuğunu hem ayca uzar halkı koydular mı? Ayyoq. O'z opam o'quvchilari u. Ha, gap bu yoqdan boshlandi. Shu uni o'zi tanish bir kishi. Oshxonaga tushirtirib, ko'rishtirib, gaplashib keyin. Yo'q, darsda o'zi o'quvchilar orasidan uni chertib-chertib tanlab olish ham o'zi bo'lmagan. Dizaynerlik kursimiz bor, o'sha dizaynerlikdan dars beraman. 2 yil avval shogird bo'lib kelgandi Gulmira menga. U turk millatiga mansub bildik. Turkiyalik o'zi asli. Keyin qarab yuraman-ku. Endi baribir ukam uylanish kerak. Ko'zlab yurasiz. Ko'zlab yurmayman. Nimasi yoqdi sizga? Keyin urushsam ham indamaydi. Nimasam xof bo'ladi dedi. Urushsam ham indamaydi. Urushib ham ko'rdingiz, ha? Qanoqalik pozitsiyasidan sinab ko'rdim. Qarasam, yo yaxshi qiz ekan, jonimlik yetdi Madijonim bilan. Keyin ular aytishdiki, biz o'zi ko'zlab yuruvdik, shu qiz yoqdi bizga deyshtdi. Keyin kam keldi, yoshlarni uchrashtirdi, qani ko'rchi dedilar dam bunga. Ko'rib bo'l, bu yaxshi ko'rib qoldi. Ana bir ko'rishda yo'q muhabbat. Do'stlar Hindistondan tayyor bo'lib kelgan ekan. To'y kunini darrov belgilab, o'qaror qilib, xudo xolisa endi bu yoqqa to'yga borasizlar. Muhimi sizni tushunadigan, sizga munosib juft bo'lsinlar. Chunki ijodkorni ko'ngli bir o'zgacha bo'ladi. Uni tushunish, uni qo'llab-quvvatlash oson emas. To'g'ri, hozir keyin ham tushunib yashayaptilar-ku, akajonimmi? Ya, ming rahmat. Keyin ham yashab ketdilar, nima deysiz? Kechqurun kech kelishlar bor, o'zingizdan qolar gap yo'q. Ana mana shu soatdan mana shu soatgacha bo'ladi deyilgan joy yo'q. Qolib yo'q-da bizda. Qolib yo'q. Shuning uchun xo'jayinim ham chidab yashayaptilar bular ayollar. Shukr shunaqa. Endi navbat Gulmiraga. Gulmiraga. Yurtimizda aynan barcha hududlarda juda ham keng qamrovli tadbirlar nishonlanmoqda va bu yilgisi odatdagidan farqli bo'ldi. Ya'ni yoshlar birlashaylik shiori ostida butun iyun davomida konsert dasturlari taqdim etildi. Ularda siz ham ishtirok etdingiz, to'g'rimi? Albatta, men ishtirok etdim. Qaysi viloyatlarda bo'ldingiz? Mana yaqinda Sirdaryo viloyatida bo'ldik. U yerda o'sha yoshlar kuniga aynan bag'ishlangan juda chiroyli katta bir tadbir o'tkazildi ochiq maydonda. Shu yerda o'sha xalqimizni nima deydi, ko'ngillarini ko'tarish maqsadida biz ham borib shunaqa xizmat qilib keldik. Qolaversangiz, Sirdaryo nima bo'libdi? Yaqinda Moskvada bo'lib qaytishdi. Moskvadagi mashhur ko'rsatuv haqida ham gapirsangiz. Taassurotlar hali tark etmagandir sizda. Albatta, u yerdagi ko'rsatuv ham juda ham bir o'zgacha bo'ldi. Pesni at всей души deb nomlangan Malaxov bilan o'sha o'zingizlar tanisizlar. Chaqirishdi, bordik u yerda shunaqa dumaloq stol atrofida hamma o'sha san'atkorlar bilan birga. Xuddi biznikidek-da. Xuddi shunaqa. Suhbat bo'ldi. Samimiy suhbat, O'zbekiston haqida, oilamiz haqida. Ular ham juda ham yaxshi taassurotda qolishdi. Maza qilib o'ynashdi qo'shiqlarimizga. Malaxov o'zlari ham chiqib rasul. Ayyom muborak bo'lsin. Rahmat. Endi sizni mana shunday faxr bilan Omonamo sahnasiga taklif etamiz. Bayram yana bir bor muborak bo'lsin. Rahmat. Bir maza qilib o'ynaymiz, ha? Sho'x qo'shib bo'ladimi? Albatta. Rustamik, bilasizmi, hozir Dostonbekka qarab ko'zlardagi muhabbatni his qilyapman. Oldin balki shu muhabbatni skripkada bir izhor etib berarlar, ha? Gulmiraxonga atalgan. Sahnadagi ijrodan avval, marhamat, bir bag'ishlovdan bahramand bo'laylik. O'zingiz. Qani.
Canım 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 saati çalna yuhi. Kasam tumhe kasam maak milna yuhi. Ek jahe bale do badan ho juda. Mere haq hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida. Mere zubaan ho tum hi aur tum hi shaam ho. Tum dard ho tum hi aaram ho. Mere duaon se aati hai bas ye sada. Mere haq hamesha hi rehna kabhi na kehna alvida. Rahmat. Alvidalarga o'rin yo'q. Endi boshlandi. Ana endi sahna tomon yo'l olamiz. O'sha va'da qilingan o'ziga xos popurini eshitamiz. Demak, Omonomon sahnasida havas gurlar. Ijodingizga ko'z tegmasin. O'zbekiston yoshlari har jabhada muvaffaqiyatlarini qo'lga kiritishda davom etaversin. Yana bir bor yoshlar kuni barchamizga muborak bo'lsin azizlar. Abdulla Avloniyning shunday so'zlari bor. Har bir millatning saodati shu yurt yoshlarining tarbiyasidadir degan edilar. Chindan ham. Tarbiyasi go'zal farzandlar soni ko'payar ekan, yangi O'zbekistonimizning ertasi bundan-da charog'on bo'ladi. Yana omonomon kunlarda, omonomon dasturda didorlashguncha xayr. Omon bo'ling.